Assalomu alaykum do'stlar. Shaxmat olami kanaliga xush kelibsiz. Bugungi video roligimda sizlar bilan ajoyib kombinatsiyani sizlarga ko'rsatib o'tmoqchiman. Bu kombinatsiya ko'pincha italyancha partiyalarda yuzaga keladi va bu kombinatsiya juda ham mashhur. Ko'pchilik bu kombinatsiyadan xabari bor, lekin balki insonlarning esdan chiqishi mumkin yoki shularga o'xshagan holat yoki bo'lmasam raqibingiz tajribasiz bo'lsa bu holatni ko'rmay qolish ehtimoli bor. Biz oqlar tarafidan hozir o'ynaymiz va kombinatsiyani ko'rib o'tamiz. Demak, birinchi yurishni oqlar D4 yurish bilan boshlashadi va qoralar D5 bilan javob berishadi. C4 ga yuramiz. Biz sizda ferzivoy gambit va qoralar uni ferzivoy gambitni qabul qilingan variantini o'ynashgan variantini ko'rib o'tamiz. Biz o'z piyodamizdan E3 ga yuramiz. Qoralar o'z otini F6 ga olib chiqishadi va fil C4 dagi piyodani biz qaytarib olamiz. Keyingi yurish qoralar A6 yurishiga yurishmoqda va keyinchalik B5 ga yurib, bizni qora oq yo'lakli filimizni bezovta qilish maqsadida. Biz bunga e'tibor qilmaymiz va o'z figuralarimizni rivojlantirishga, ya'ni o'sha o'yinga olib chiqishga harakat qilamiz. O'z otimizni F3 ga olib chiqamiz va B5 yurishi o'z filimizni B3 ga olib qochamiz va keyingi yurish agar qoralar o'z filini J4 ga yurib, mana bunday yoqimsiz o'sha bog'lash, ya'ni svyazkani qilishadigan bo'lsa, biz bu narsaga e'tibor qilmaymiz va mana shu joyda bizni o'sha kombinatsiyamiz davom etishi mumkin bo'ladi. Keyingi yurish biz o'z otimizni E5 ga yuramiz va agar qoralar vaziyatda raqibingiz bizni ferzimizni olishadigan bo'lsa, ular mag'lubiyatga uchrashi aniq bo'ladi. Keling ko'rib o'tamiz. Fil D1 dagi ferzimizni oldik, olgandan keyin bizda juda ham, agar siz o'zi bilib ham bo'lgan dursiz qanaqa kombinatsiya ekanligini va keyingi yurish albatta filni F7 dagi yuramiz va shoh va mot e'lon qilamiz. Mana shunday chiroyli kombinatsiya do'stlar, juda ham qisqa va Londondagina bo'lgan, unchalik ham qiyin emas, eslab qolishingiz mumkin. Italyancha partiyalarda ko'pincha fillar mana bu polilarda turishadi, ya'ni o'sha C4 hamda C5 polilariga olib chiqishadi va mana fil mana bu vertikal bo'yicha yaxshi ishlashni davom etadi. Va keyinchalik biz ko'p partiyalarda albatta ot ham mana bu F3 polasini egallaydi. Va raqibingiz mana bunday xatolik yo'l qo'yadigan bo'lsa, siz bundan unumli foydalanishingiz mumkin bo'ladi. O'ylaymanki, do'stlar, kombinatsiya sizlarga ham ma'qul keldi. Juda unchalik ham qiyin bo'lmagan kombinatsiya. Agar yoqqan bo'lsa, albatta like bosishni yodingizdan chiqarmang va Shaxmat olami kanaliga ham obuna bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat, do'stlar. Sizlar bilan xayrlashaman. Keyingi videoda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.